الله اكبر الله اكبر. الله اكبر الله اكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حيّا الفلاح, حيا الفلاح

beraman agar u banda demak hamma moda harakat o'gan namozda banda nima ruli bermade olloh o'zi aytyapti endi biz namozni boshladikki sao nima'qiymiz endi ana shunda olloh aytayotgan gapni banda alhamdulillahi robbil alamin desa olloh banda menga hamd shukur aytdi deydi biz Allah'a hamd edemiz, Allah bunu tasdik eder. Sök. bende Ar Rahman Rahim dese, Allah dedi ki, de ben de sana bakta ette değil? Şunda ben de Merdik Yahudi dese, Allah ben de niye kulukladı değil? Şunda ben de niye kana'u ve niye kana'ı dese, Allah bu benden beden men bilan banda orasidagi narsa bandam nimani so'rasa beraman deydi biz aytdik senga sengamen ibodat qilaman sendan yordam qo'raman degan gap endi ana shu o'qiganimizda olloh taolo bu endi men bilan banda orasidagi ish bandam nima so'rsa beraman deb olloh so'ng agar banda alayhi alayhi al-lazina desa olloh aytadiki bu bandamga xos so'raganim berdin deydi shuning uchun ham bu sorni o'ganimizda nima doimiy tafakkurimizda olloh unga javo qilganni ham es erhkerak demak bu qotir surasi makkada oliva oii o'tdi baqala surasi bu esa yerda nozil qilingan ikki yuz sakson olti oyatdan iborat <laughs> endi biz mana shu suralarni avvala aytib ketamizki makkada nozil nozil alayhi vasallam u zotga islom kelgandan keyin qur'on nozil qilingan paytlar makkada o'n uch yil mobaynida qur'on nozil qiindi ana shu paytda yashab turgan paytda tushirilgan suralar makka ya'n makkada s dema otsurasi payg'ambarimizalayhi vasaam makkada yashab turgan vaqtlarida nozir qilingan endi baqara suasi esa madinaga hujat qilganlaridan keyin nozil qilingan birinchi suralardablan va bu esa ikki yuz sakson olti oyatdan eng uzun sura deb aytilai a kecha boshlandi oliy imo surasi bu ham madinada nozil qilingan 200 yuz oyatdan iborat orosurasi <laughs> mada noi bo'lgan uzoq suralardan biri bo'lib asosan diniy ishlarda ikki muhim narsalarni muboraza qiladi birinchisi aqida masalasi bo'lib ollohning yagonaligi hujjat va dalillar <laughs> keltirilsa ikkinchisi shariat qonunlari masalasi xususan urush va Alloh yo'lida <laughs> javo qilishlik qonunlari haqida so'z yuritiladi demak bu surai karimada ikkita eko masala nimasi birii aqidai masala ikkinchisi shariatolar masalasi xasusan mana shu jab masalalari uyerdayo'qib o'tzinadi shuning uchun ham bu ao'iayotganda iloji boricha tafakkurimizni ioi uchun e'tibor qaratib turishiimiz kerak bo'ladi endi bugun inshaalloh taroveh namozini o'qiuvchilarga berilayotgan mukofot haqida ham aytib o'tadigan bo'lsak bugun tarovehni uchinchi kuni bu gun taroveh namozini ao qivchxudoy taolo nima vadir qilgan desa payg'ambarimiuchinchi kechada tarove o'salar amalingni xolis qilgin alloh taolo magat qildi deb ido demak buaoo bir nido ai amalingi qilver olloh taolo magrim qildi deb turib doshuning uchun ham alloh taolo barchalarimizni amallarimizni o'zi qabul aysin xolis amal qilishni allohim barchamizga nasib rozi bo'lsin alloh taolo barchalarimizga bu kunni xayr barakotini ziyoda qilib koiktgan rozalarimizni dargohda qabul qesin kechalardagi harove o'indagi hamma duolarimiz ham o' dargohida qabul eib buning faziat u baraotidan bahrama